Obunachilar, assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Mana yana bitta pechinimiz tayyor bo'ldi. Egalariga topshiryapmiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Holingiz yaxshimi? Charchamaysizmi? Charchamasdan. Persep ma'qul oldimi? Dim ma'qul. Adres nerede dağa? Ishida yilot odam bizda. Elat odami? Qazaras Ismoil eshon aloqali yo'l. Ha. Yine farkoplarını ham o'zimiz ustamcha qilib, tok yo'llarni ham ustamcha qilib berdik. Hammasini. Rahmat. Ramalari shu yillardan bo'ldi. Kobalt sutfissa, kobalt balon. Risollar traktorning прицеп ini risolidan bo'ldi. Tortqichlari uchalasi ham shu yillar tentli variantimiz. Dokumentlar bilan qilib berdik. Farkoplarni ham o'rnatib berdik. Tok yo'llarni ham taqib berdik. И qo'shimchasini zunjil ham qilib berdik. Rahmat, katta Yine rahmat. Nomerlari, mashina nomerlari. Rozimisiz? Alloh rozi Yaxshi bo'lsin. kunlarga nasib etsin. Salomat bo'ling, qo'lingizni dard ko'rmasin. El yurt xizmatini ko'p yillar xizmat qilasiz. Yaxshi, sog' bo'ling. Rahmat. Yaxshi.